Turfa olam sizga progeriya, ya'ni qarish kasalligi haqida oldingi videoroliklardan birida ma'lumot bergan edi. Ushbu dahshatli va kam uchraydigan kasallik yaqinda Hindistonda yana o'zini ko'rsatdi. 7 yoshli hindistonlik Anjali Kumari va uning 2 yashar ukasi Keshav Kumar progeriya bilan xastalandilar. Bu safargi progeriya oldingisidan dahshatliroq tusda namoyon bo'lib, ikkala bemorda ham terining o'ta quruqlashib, qarish jarayonini tezlashtiryapti. Ularni nafaqat Hindiston, balki Yevropaning ko'zga ko'ringan klinikalaridan tibbiyot ilmining yetuk mutaxassislari kelib o'rgandilar. Ammo yordam berish hali hech bir olimning qo'lidan kelganicha yo'q. Progeriya aslida tug'ma kasallik bo'lishini bu safargi ushbu kasallikning ko'rinishi yaqqol isbotladi. Ularda nafaqat tashqi ko'rinish, balki organizmning ichki a'zolari ham tez qarishda davom qilyapti. Bemorlar ko'zlarining ko'rish qobiliyatining susayishi esa progeriyaning yangicha ko'rinishi bo'lib, bugungi kungacha uchramaganligini mutaxassislar bemorlarni har safargi tekshiruvdan keyin aniqlashmoqda.